Ravshan, avvalo o'zingiz qanday biznes yurituvchingiz haqida aytib berasizmi birog'iz va hozirgi pandemiya mana shu biznesingizga qanday ta'sir qilayotganini aytib berasizmi? Men o'zim asosiy ishim bu ijaraga berish, ofis xonalarini, ofis binolarini ijaraga berish bilan shug'ullanaman va o'zimning xususiy biznesim bor. Ya'ni qurilishda biz ekskavator maxsus texnikasi orqali qurilish xizmatlarini amalga oshiramiz. Hozir mana shu pandemiya holati qanday ta'sir qilyapti sizlarga? Endi pandemiya holati juda ham bir salbiy desa bo'ladi. Mana 2 oy bo'ldiki, hammamiz karantinga kirib ketganmiz. Daromadlarimiz to'xtagan. Hech qanday bir ertangi kun bo'yicha bir aniqlik yo'q, lekin shu darajada baribir xarajatlarimiz to'xtamagan. Mana biz qurilish bilan ishlaymiz, qurilish sohasida ish qilamiz. Ekskavatorlarimiz bor, o'sha ekskavatorni lizingga olganmiz. Demak, u lizing to'lovlari, ya'ni uning asosiy qarzi, unga hisoblanayotgan foiz hisobi to'xtatilgani yo'q. Asosiy qarz bo'yicha bizga rus tilida отсрочка deydi, отсрочка berilgan, lekin uning foiz hisoblanishi to'xtatilmagan. U mana misol uchun o'zingiz bilasiz, qancha asosiy qarzni tezroq to'lasangiz, shuncha unga hisoblanadigan foizi kamroq hisoblanadi. Asosiy qarz qoldig'idan hisoblanadi deb bu narsa. Endi hozir mana 2 oy bo'ldiki, biz asosiy qarzni o'sha grafik asosida to'lashimiz kerak. To'lolmayapmiz. Soatvesini u qiymat kamaymagan. Unga yarasha foiz hisobi to'xtamagan. Bankga murojaat qilib, shu masalada bir oydinlik kiritmoqchi bo'ldik, lekin bankda aytishdiki, bizga ham shunaqa nima deydi, strogiy talablar qo'yilgan. Biz ham sizlarga nisbatan bu narsalarni bekor qila olmaymiz. 3 oy 4 oygacha asosiy qarzlarni kechiktirib to'lash huquqini berishimiz mumkin, lekin baribir shu oralig'da hisoblangan foizini, misol uchun grafikimiz 36 oyga tuzilgan bo'lsa, 36-oydami yoki 37-oy qilib qo'shibmi, baribir o'sha hisoblangan foizlarni to'laysizlar degan gap bo'lyapti. Siz istayotganingiz nima hozir? Qanday bo'lishi kerak? Endi mana shu foizlar ham kechiktirilishi kerak deyapsiz. Foizlarni mana ibratiki kichik va o'rta biznes deganda bu katta-katta pulga ega bo'lmagan biznesmenlar, ya'ni tadbirkorlar tushuniladi. Demak, ular yo bitta katta investor sherik qilib ish ochadi yoki qarindosh urug'lardan qarz qurs olib o'sha biznesini ochishi mumkin yoki kreditga murojaat qiladi. Albatta, kreditga murojaat qilganda bir qanaqadir kafolat mulki bo'lishi kerak. Misol uchun, kredit olish uchun mulki bo'lmaganlar lizingga oladi. Ya'ni o'sha asbob-uskuna deymizmi, maxsus texnika deymizmi, o'shani bank sotib olib beradi, uni o'z balansiga olib, uni ishlatishni boshlaydi va undan tushgan daromadini hisobiga o'zini lizing to'lovlarini qoplaydi, o'zini xarajatlarini qoplaydi, odamlarga oylik to'laydi. Bu kichik va o'rta biznes egalari qatlami kundlik desa ham bo'ladi yoki dekadalik, ya'ni o'zgaruvchan daromadlar toifasiga kiradigan biznesga kiradi. Bu har doimgi hayot tarzida bu biznes yaxshi ishlaydi, o'z samarasini beradi bu kichik biznesmenlar. Lekin mamlaka uzoq muddatga hayot to'xtaganda kichkina-kichkina buyurtmalar asosida daromadlarni jalb qiladigan biznesmenligi bu juda ham qiyin. Ya'niki, xarajati doimiy, daromadi o'zgaruvchan. Shuni hisobiga ular biz mana hozir hisoblab chiqdik, 1-oy o'zida zarar ko'rishni boshladik o'sha misol uchun. Daromadimiz yo'q, lekin xarajatlarimiz doimiy, o'sha ijara ofisimiz bor. Dolzarb muammolardan bir odamlarga oylik to'lash kerak. Ha, ta'tilga jo'natgan bo'lsak ham, lekin oylik to'lanish kafolati bilan jo'natganmiz ularni ham, chunki yaxshi niyatda jo'natganligimiz ertaga bir ish boshlanib, yana o'sha xodimlarni orqaga jalb qilamiz. Tayyor mutaxassis, endi ulardan ayrilib qolish o'zi ham noto'g'ri hisoblanadi-da.
shuni hisobidan bizga hozir qiyin. Biz men o'rta tabaqali, o'rta biznesga mansub bo'lsam, misol uchun podryad deydi va keyin subpodryadchiklar bor. Subpodryadchiklar bular o'rta tabaqaga xizmat ko'rsatadigan komplektuvchi zapchastlar, garuchno-smazochni resurslar, hamma mayda-chuyda narsalarga murojaat qiladiganlarimiz bu yakka tartibdagi tadbirkorlarga murojaat qilamiz. Agar bizda ularga nisbatan buyurtma bo'lmasa, ularda ham ish bo'lmaydi. Yani zanjir, hamma tadbirlar, tadbirkorlarning zanjir. Ha, gen podryadchik, mana misol uchun mana buyurtmachim gen podryadchik. Gen podryadchikda hozir pul yo'q to'lashga. Ishingizni qilib beramiz. Oldindan bizga ozgina pul to'lab turing yoki ko'p tadbirkorlarda bor gen podryadchik qarz oldingi qilingan xizmatlarni hisobiga qarz bo'lib qolgan. Hattoki o'sha pullarni to'lashga ham shunaqa mana real voqeadan olib aytayapman, gen podryadchiklar o'sha qilingan buyurtmalarini hali yopmagan, misol uchun pullarni to'la vaqtida. Hammasi bu o'sha ish to'xtab qolishiga olib kelgan bir faktorlarda bu. Endi mana hozir prezident aytayapti, tadbirkorlar bizga yordamchi bo'lsin. Hozir hamma qiynalgan payt, hukumatga yordamchi bo'lsin tadbirkorlar deyapti. Lekin siz o'zingiz hozir daromad to'xtab, qiynalib o'tirgan o'rta va kichik biznes vakili bo'lsangiz, siz davlatga hech qanday yordam bera olmasangiz kerak. Shu meni juda ham qattiq o'ylantirdi. Albatta, biz ham o'zbekning farzandimiz, vatan uchun qayg'uradigan fuqarolardan biriga kiramiz. Har doim saxovat tadbirlarida ishtirok etishga harakat qilamiz. Endi buni ko'p joylarda e'lon qilmasak ham, baribir o'zimizga yarasha vijdonimiz bor, yordam berishga harakat qilamiz. Lekin buni tizimli bir hali ishlab chiqarilmagan bir paytda bu narsani muhokama qilishni o'zi bir g'alatiroq bo'lib tuyuldi menga. Ya'niki, o'zi aslida o'ylaganim o'sha iqtisodiyot vaziri chiqib, xalqqa biz pul tarqatishni boshlaymiz deganda xursand bo'ldim. Bu ya'ni zanjirning eng tepasida turadigan, buyurtma beradigan, aylanmani yo'lga qo'yib yuboradigan qatlam hisoblanadi. Ya'ni odamlarda, buyurtmachilarda, iste'molchilarda pul paydo bo'lib, ular narsa sotib olishni yoki xizmatlarni buyurtma qilishni boshlasa, bizga o'xshagan o'sha gen podryadchikdan boshlab, podryadchik, subpodryadchikgacha bo'lgan xizmat ko'rsatadigan, tovar sotadigan tadbirkorlarni hayoti, o'sha ishi yo'lga qo'yilib ketardi, ya'ni ishlab ketardi bu mexanizm degan bir fikr kelgan edi. Endi hozir davlat tomonidan bunaqa narsa bo'lmasligi aniq bo'ldi. Demak, boshqa ikkinchi yo'li bu oldingi davrlarda biznes egalari yechgan yoki ishlab topgan foydalarini, ishlatmagan foydalarini kapitalizatsiya qilish deb tushuniladi. Boshqa yo'lini ko'rmayapman. Demak, hozir daromad sifatida o'zini cho'ntagidan usta fondiga pul qo'yib, qarzga bo'lsa ham buyurtmachilarni daromadini olmasdan turib, buyurtmachilikka xizmat ko'rsatib, keyingi kelajakdagi davrda o'sha daromadni olib, bir qanaqadir bir muvozanat nimasiga nuqtasiga olib kelib olishi mumkin, stabillashtirishi mumkin. Но bu iqtisodiyot qonunlarida aytilgan bu kamida 6 oydan boshlab 1 yil, 2 yilgacha hammada har xil, misol uchun 6 oy degani bu juda ham ideal ravishda agar oladigan bo'lsak shunaqa bo'ladi. Odamlarda pul bo'lmasa-chi o'sha biznes egalarida shunaqa savollar bor, misol uchun. Ko'p ko'rdim mana statistika bo'yicha o'rta va kichik biznes qiymati, bozordagi qiymati 60%ga teng ekan. Ya'ni butun obrotdagi ulushi 60%ga teng ekan. 40% mayli katta biznes egalari bo'lib turib, ularda zaxiralar bo'lishi mumkin. Ularda katta-katta bir qanaqadir akkumulyatsion fondlari, shotlari bo'lishi mumkin. O'shalarning hisobiga ular bu vaziyatdan chiqib ketadilar. Lekin kunlik daromad
ga qarab qolgan yoki o'zgaruvchan daromadga qarab qolgan yakka tartibdagi tadbirkorlar yoki kichik va o'rta biznes tadbirkorlari bu vaziyatda qiynalib qolishadi. Katta biznes va kichik va o'rta biznes o'rtasidagi farqlarni albatta hisobga olish kerak bo'lsa kerak, prezidentning o'zi ham o'sha saxovat va ko'mak tashkiloti uyushmasi haqida gapirganda imtiyozlar beramiz deb aytdi bu bizneslarga, ya'ni saxovat qilsangizlar biz sizlarga davlat tomonidan imtiyozlar beramiz. Va boyagina press-klubda mana Jamshid Qo'chqorov bosh vazir o'rinbosari ham aytyapti, davlat o'zining yelkasidagi vazifani tadbirkorning yelkasiga ilmoqchi emas, 1 so'm bo'lsa 1 so'm, 1 milliard bo'lsa 1 milliard so'm pulini unga qoplab berish bizda aniq topshirig'imiz bor deyapti. Lekin mana shu 1 so'mni o'zi bo'lmasa sizda, demak uni siz bera olmaysiz ham va saxovat ham qila olmaysiz va biznes ham bo'lmaydi. Yo'q, menda ikkita tanlov yo'li turibdi. Yoki men vatanim, o'sha davlatim qo'yib bergan siyosat asosida bir so'mimni, o'zi bir so'm pulim bor. Endi bu usulni o'lchov birligida oladigan o'zi bir so'm pulim bor. Yo'q, men uni saxovat yo'nalishiga ishlatishim kerak. Yoki men hozir mana 2 oy nima deydi, reanimatsiya holatiga kelib qolgan biznesimni reanimirovat qilib, qayta jonlantirib, uni ishga tushirib yuborishim kerak. Albatta, u uchun mablag' kerak. Demak, men o'sha bir so'mimni o'sha yerga yo'naltirishim kerak. Yoki agar men yo'naltirmaydigan bo'lsam, men biznesim inqirozga uchraydi. Demak, men soliq to'lovchi sifatida o'z faoliyatimni to'xtataman. Lekin saxovat qilib qolgandek bo'laman orada. O'sha imtiyozlar deganda ular nimani nazarda tutishyapti? Qanday imtiyoz berilishi mumkin agar siz qatnashsangiz shunda? Bu haqida o'sha soliqchi nalogi konsultanti degan guruhi bor. Kecha Barnogul Sanoqulova degan iqtisodiyot fanlar doktori savol bergan ekan. Javoblarni o'qib chiqdim. O'zim ham bir-ikkita izoh qoldirdim shu guruhda, ammo hech qanday bir konkretik javob yo'q. Qanday imtiyoz bo'ladi, nima ko'rinishda bo'ladi va davri uni qanaqa, halicha bizga noma'lum bu narsa. Sizga murojaatlar bo'ldimi? Masalan, mahalliy hokimiyat tomonidan yoki mahalliy boshqa idoralar tomonidan o'z biznesingizni mana shu ishlarga jalb qilish borasida? Hozircha faqat soliq organidan prezident ikkita qarori bor. Soliqlarni 6 oygacha kechiktirib, bo'lib-bo'lib to'lash bo'yicha qarorlar, farmonlar belgilangan. Ana o'sha masalada maslahat berib chiqishdi. Bu uchun minnatdorchilik bildiraman. Haqiqatan ham biz hozir soliqlarni kechiktirib to'lashga ariza topshirganmiz. Bor murojaat shu. Boshqa narsa, boshqa yo'nalishlar bo'yicha unaqa murojaatlar tushmagan va hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Qo'ng'iroqlar bo'lyapti har xil tadbirkorlardan. Xuddi biz o'sha qonun loyihasi ustida turgandekmiz. Hamma tadbirkorlar bizni biladi, bir aniqlik kiritib bering, tushuntirib bering degan savol. Endi kuniga 5-6 ta qo'ng'iroq bor. Lekin asosan nimadan xavotirda ular? Asosan nimadan xavotirda? Eng dolzarb masal savoli ularni qanaqasiga pulimiz bo'lmasa bizni saxovat qila olamiz. Biz biznesimizni ishga tushirishimiz kerakmi yoki saxovat qilishimiz kerakmi? Saxovat qilmasak biz qora ro'yxatga tushib qolmaymizmi? Mana shunaqa savollar. Agar biz saxovat qilib biznesimiz yo'lga qo'ya olmasak, biznesimiz inqirozga uchrasa, unda imtiyozlarni nima keragi bor degan mantiqiy savollar berishadi. Endi ularga hali hech qanaqa bir konkretik javob bera olmadim, to'g'risi. Sizningcha qanday choralar ko'rilishi kerak edi o'rta va kichik biznesga hozir mana shu pandemiya sharoitida yordam berish uchun qanday aniq choralar ko'rilishi kerak edi? Siz masalan murojaat qilish imkoni bo'lsa hukumatga nimani so'ragan bo'lardingiz? Ibritiki, bilasizmi, hamma o'zini hayotiy dunyoqarashidan kelib chiqib fikrlaydi-da. O'zi agar konstitutsion ravishda yoki mantiqiy ravishda agar gapiradigan bo'lsa bu narsani, hukumat aynan shunaqa payt o'z funksional vazifasini bajarish kerak, ya'ni iloji boricha kichik va o'rta biznesmi yoki boshqa biznes qatlamlarigami yordam berish kerak. Mana mana shu generatsion motorni, o'sha aylanmani ishga tushirib yuborish uchun
agar shu motor ishga tushib ketsa, ana soliq to'lash bazalari paydo bo'lardi. Soliqlarni to'lashni boshlardik, misol uchun. Hozircha endi albatta oson Yevropani misol qilib keltirish, Amerikani misol qilib keltirish. Ularda mana har bir o'sha men yuqorida aytib o'tib ketgan har bir fuqaroga pullar ajratilayotgan ekan. Ana zanjirning tepasida u. Ular mana pulni olib, pulni ishlatishni boshlaydi. Bizga o'xshagan tadbirkorlar buyurtma olib, o'zini biznesini ishga tushirib olgan bo'lardi. Endi men siyosatga aralashmagan odamman, men bilmayman buni. Iqtisodiy jihatda agar oladigan bo'lsak, bunaqa payt har bir davlatda o'zini bir akkumulyatsion fondi bo'lishi kerak. Tabiiy ofatlarga qarshi, xudo ko'rsmasin, bir qanaqadir urush holati bo'lib qolsa yoki mana hozir bu amaliyotda bo'layotgan narsa epidemiya. Bunaqa payt hamma uyiga kirib ketgandan keyin, daromadi bo'lmagandan keyin, lekin xarajati to'xtamaydi. Demak, o'sha xarajatlarni qoplaydigan bir qanaqadir stabilizatsion fond bo'lishi kerak. Ya'ni o'sha fond pullari agar odamlarga tarqatilsa, mana shu bozordagi muhit ancha yaxshilanardi deb shunaqa deb o'ylayman. Bu endi mening shaxsiy fikrim. Yana kimdir anaqa o'rgatdi deb o'ylashmasa odamlar. Endi bu hozir amaliyotdan kelib chiqib chiqqan paydo bo'lgan fikrda bu. Bu nafaqat men, juda ham ko'plab yosh tadbirkorlar, kichik tadbirkorlarning fikri. Foiz pulini to'lashni ham kechiktirish borasida bankka murojaat qildim dedingiz. Buni banklar baribir o'zlari hal qila olmasa kerak, o'zlari bu borada qaror chiqara olmaydi, baribir u tepadan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bu narsalar juda ham to'g'ri. Tepaga yetib. Juda ham to'g'ri remarka qildingiz. Mana misol uchun mani bankim, endi nomini aytib o'tirmayman, mayli keling, mani bankimda ham, demak, davlat dasturlari bor ekan, u bankga yuklatilgan. Ana o'sha davlat dasturlaridan biri qishloq joylarda uy qurish mana shunaqa dasturlari bor ekan. U qaysidir vazirlik tomonidan investitsiya qilingan. Endi bunaqa holat paytida u vazirlik endi uzr og'ayni, mani ishim yo'q. Pulni qanday olgan bo'lsang, grafik asosida xuddi shunday qaytarishing kerak degan talab qo'ygan. Bu mana zanjir yana bizga qo'yilgan talab ham xuddi shu asnoda qaytarilyapti. Akalar uzr, bizga ham qo'yilgan talab bor, o'sha talabni biz bajarishimiz kerak. U talabni bajarish vositasi faqat sizlardan keladigan daromad asosida bu u talabni bajaramiz. Demak, sizlar ham o'z majburiyatingizni vaqtida qilishingiz kerak degan talab qo'yilyapti. Bu degani bizga qo'yilgan nagruzka bekor bo'lmadi. Vaqtinchalik ta'tirlar berilmadi deganida. Va o'sha imtiyozlar haqida gap ketayotgan ekan, imtiyoz berilsa ham puli bor katta-katta bizneslarga berilib, siz kabi bizneslar imtiyozsiz qolib bankrot bo'lishi ham mumkin, to'g'rimi? Endi bu nima deydi? Ha, agar fikrlab, mantiqan fikrlasa, shunaqaga olib keladigan tushunchada bu. Haqiqatan ham o'zini biznesini reanimatsiya qilishga puli bor, ham saxovatga qaratiladigan zaxirasi bor biznesmenlar, biznes yo'nalishlar, korxonalar ishlab ketadi. Lekin faqat o'sha o'zini biznesiga qaratgan pulni olib qo'ygan odamlar saxovatga yordam berolmay, o'zini biznesiga qaratib imtiyozni ola olmagandan keyin tan narxi oshadi. Demak, tan narxi oshgandan keyin zararga ishlashni boshlaydi. Uzoq vaqt zararga ishlagan tadbirkor o'zingiz bilasiz, bankrotga uchraydi. Mana mashina qilib soliq to'lovchi to'xtatadi o'z faoliyatini. Ravshan, sizning nechta xodimingiz bor? Qo'lingizda ostida ishlaydigan. Endi 25 ta, o'rtacha 25 ta xodimim bor. Va ular hozir ta'tilga chiqqan, to'g'rimi? Ular ta'tilga chiqqan, lekin maosh to'lanyapti. Maosh to'lanyapti? Ha, maosh to'lanyapti. Shu risklarni inobatga olgan o'zimizning bir kichkinagina akkumulyatsion fondimiz bor. Ana o'sha zaxiramizdan shu narsalar amalga oshirilyapti. Mana siz boya Yevropa, Amerikani misol keltirdingiz. Britaniyani aytadigan bo'lsam, bu yerda kompaniyalar o'z xodimlarini ta'tilga chiqargan va maoshini to'layapti sizga o'xshab, lekin hukumat o'sha maoshning 80%ini kompaniyaga o'tkazib beryapti. Mana shunday choralar borasida O'zbekistonda bir g'oyalar ilgari surilganmi? Bilasizmi, eng achinarlisi mana mashinada
bu agar har bir tadbirkor shunday fikrlaganda edi, har bir xalq shunday fikrlaganda edi, albatta bu o'z ijobiy bir nimasini bergan bo'lardi. Lekin baribir biz eski tuzumda katta bo'lgan odamlarimiz qo'rquv bor. Bu qo'rquvni bemalol chiqib gapira olmaydi qo'rquv hisobiga. Lekin birma-bir mana shunaqa bo'lib qolsangiz, hamma o'zini mana shu dardini siz aytgan narsani taqqoslab keltirib, mana Yevropada bunaqa ekan, Amerikada bunaqa ekan, nimaga bizda bunaqa emas ekan, nima sababdan bizani bunaqa qiynashadi degan savollarni berish boshlashadi. Endi men aytaman, haqqingiz bo'lsa, talab qilishni o'rganinglar, faqat qonun doirasida. Hamma narsa qonun doirasida bo'lishi kerak va o'sha protsessual yuridik jihatdan ham to'g'ri bo'lishi kerak talabingiz. Bilmadim endi konstitutsiyada bormi bu zaxira fondi, yo'qmi? Bu narsadan meni xabarim yo'q. No, 21-asrda menimcha har bir davlatda bunaqa fond bo'lsa kerak degan bir xayolimga bir fikr keldi. I boshidan ham ana o'sha fond pullari mana hozir ochiladi, mana hozir ana tarqatish boshlaydi, bo'ldi, mana yurib ketadi, ishga tushib ketadi degan bir fikrda edik. Nafaqat men, juda ham ko'plab bu kichik tadbirkorlarning fikri, ammo qarasak unaqa bo'lmayapti. Unaqa bo'lmadi. Endi agar ideal oladigan bo'lsak, bizni kichik va o'rta biznes qatlamini 3 yilgacha ozod qilishsa soliqlardan, ishdan haydab yormasdan o'sha ta'tilga chiqazgan bo'lsa ham, oyligini to'lab turganligi imtiyozli berishini xohlardik bunaqa tadbirkor egalariga. Aytayapman-ku, o'sha generatsiyani tezlashtirib yuboradigan, ishga tushirib tezlashtirib yuboradigan yordamchi faktorlar kerak bizga, yordamchi vositalar kerak. Ana o'sha mashhur hozir keltirgan misollarim o'shalardan bir ikkitasi. Shunaqa yordam beradigan bir vositalar bo'lsa, hukumat tarafida biz ham albatta o'zimizni o'nglab olganimizdan keyin shunaqa yordam qilish bir nimasiga uriviniga kelib yordam berardik biz. Lekin hozircha bizda juda qiyin masala bu, bilmasam endi. Hozir men xizmat ko'rsatadigan faoliyat turini keltirib o'tdim-da, bilasizmi, noturar joyiga ega bo'lgan biznes egalari ham bor. Ularda yer soliq to'lovlari bor, mulk soliq to'lovlari bor. Eskirish binoni eskirish qiymati bor. Hammasi bozor iqtisodiyoti narxiga keltirilgan holatda eskirish qiymatini amalga oshirishadi. Biz ularning yonida juda ham bir choy ichgandek bir kichkinagina bir nuqtacha deb ko'rinamiz. Ular ham lekin o'rta va kichik biznes qatlamiga kiradi. Chunki ikkita farroshi bor, ikkita qorovuli bor, bitta santexnik, bitta elektrik bo'ldi shu. Shtati 10 ta odamdan, 15 ta odamdan iborat bo'lgan shunaqa biznes egalari ham bor. Ular haqida ham gapirish kerak misol uchun. Yoki fermerlar qancha-qancha maxsus texnikani olib qo'ygan, qancha-qancha asbob-uskunalar, poligrafiya deymizmi, xizmat ko'rsatadigan barcha turlarni, o'sha dizaynerlik, ularda ham katta-katta zamonaviy bir tayyor mahsulot ishlab chiqarish uchun olingan qimmatbaho asbob-uskunalar bor. Ularni ham xarajatlarni qoplash kerak. Ular ham birdaniga qarzga olgan bo'lsa ham qarzni oyma-oy to'lab turish kerak. Qanaqadir bir kelishuv bor. Endi bular agar daromad bo'lmasa, bu xarajatlarni qoplash juda ham qiyin bizga. Ravshan, katta rahmat sizga suhbat uchun va umid qilaman, biznesingiz omon qoladi va bu pandemiyadan eson-omon chiqib olasiz. Hamma ishlaringizga omad. Sizga ham katta rahmat, video muloqotga taklif qilganingiz uchun, bizni fikr mulohazalarimizni eshitganingiz uchun. Ishlarda omad, charchamang.